10 yil oldin, hali postda o'tayotganda, o'tsak bu yoqqa o'tolmaysiz, bu yoqqa o'tsangiz bu yoqqa o'tolmaysiz. Bizni endi san'atkor bo'lib turib haydab yuborardi. Bitta aka meni taniganiga xursand bo'lib ketibman. "Вообще san'atingizni yaxshi ko'raman, lekin mumkin emas", deyaptida. 10 yil oldin. "Nimaga meni tanidingiz bo'lmasam?" dedim. "Tanimadim, uka", deganingizda ham xafa bo'lmasdim, dedim. Tanib turib, xursand bo'lib, hurmat qilib haydab yuborgan odamni ko'rganmisizlar? "Aka, sizni yaxshi ko'rgan san'atkoringizman, orqaga qaytib ketaveraymi?" desam, "Mayli, aka", deyardi. Qaytib ketardik orqaga. Pasporti yo'q odam u kelma, 100ga 100 kirgizdirmaydi, kelma. "Ya, taniyman, Qahramon akam o'sha yerda ishlaydi." Yo'q, dadangiz ishlasa ham o'tmas. Hozirgi metanni очередь lari boru, undan ko'ra metanga ketdim degizdirib yuboradi. "Ana shu moshina kelsa, keyin ushlaymiz", deganga o'xshab ketardi. Mana shu nechta odam ketsa ham, "Menmikin o'sha jinoyatchi?" deb ketardi. Shuncha odam o'zidan gumon qilardi: "Ha, meni olib kirib ketar ekan hozir, bo'ldi, ushalibmiz." "Nimaga?" "Bilmayman", deydi. "Yo bir aybingiz bormi?" "Yo'q." "Ha, nimaga bo'lsa o'zingiz baribirda." Hozir O'zbekistonda post qolmabdi. Endi shu darajada qilib qo'yyaptiki postni, "Yana qaytamizmi? Yurib naryoqdan qaytib, haligi postdan o'tamiz", deb o'tkazib, yana ikkita patir oladigan. O'sha patirni hisobini olib ketyapman. Haligi joyda ikkita patir yeb olsak, Qo'qonga oshga yetib olamiz deb. O'sha yerda keyin ikki dona patir qorningiz tatalab ketadi. Ha, joningizdan. Ye, assalomu alaykum. Qo'qondan. Rahmat, akajon. Hozir oynani ichiga, mashinani ichiga ГАИ xodimlarimiz ham hadeb qaravermaydigan, madaniyatli ayolim o'tiribdi mashinada. Oldin qizig'i yo'q edi. Kim bu? Ikkimi? Sharmanda qilib yuborardi hali birda oldida. Biron marta ikki bilan yurganmanmi? Ha, artistlarga ishonch yo'q-da. Aka, birda o'zini zo'rg'a hal qilib yuribman.